o'rtoqlar, mana mulohaza qilib aytganda haqiqatdan ham o'sha maskanga yetib keldik. Ko'ryapsizlar, mana atrofimiz tog'. Hozir jamoa mana giyohlarni yig'ish jarayonida turibdi. Men savolim shunaqaki, mana shu giyohlar shunaqangi tevalg'ilardan yetishtirasizlarmi, Yulduz opa? Asosan biz oladigan qismlarimiz tog' qismlaridan. Hozir mana biz Chotqol tog' tizmasini shunday yonbag'rida turibmiz. Mana hali ham ko'rib turibsiz, bugun 5-iyul bo'lishiga qaramasdan hali tog'dan qor ketmagan. Ana. Bu yerda necha xil giyohlar bor? Hozir biz ancha yillardan beri bu tog'larga kelib, dorivor giyohlarni yig'ib, sulolamiz bilan ham kelib yig'ishda ko'p ishtirok etganmiz. Bu yerda hozir 70 xil, 80 xil eng dorivor giyoh bor. Hozir men qarayapman. Mana shu oddiy bir o'tlar, mana shu bir qana o'simliklar ko'rinyapti, lekin siz yo'l bo'yi mana bunaqa deb keldingizda. Hozir qanaqa giyoh nomlari bor? Misol uchun mana O'zbekistonni hozir biz Ertoshsoy qishlog'ida turibmiz, to'g'rimi? Qamchiq dovonida. Yana ham tushunarli bo'lishi uchun bu giyohlar qanaqa giyoh, nimalarga shifo? Hozir biz Ertosh tog' qishlog'ining Chotqol tog' tizmasi bilan birikkan qismida turibmiz. Bu yerda yaratgan Allohning o'zi kasallikka yaralgan kasallikka nisbatan dorivor giyohlarni ham yer yuziga sochib qo'ygan. Mana hozir siz uchun bu giyohlar oddiy bir o'tday tuyuladi, lekin bular sinatini bilgan odam biladi. Bilaman. Mana kavrak o'simligini hozir yetilgan, urug'larni pishayotgan davri siz uchun bitta cho'pga o'xshab ko'rinib turibdi. Lekin bu asosan o'sma saraton kasalliklarida eng noyob giyohlar turkumiga kiradi. Rak kasalliklarida mana shu kavrak o'simligini smolasidan, urug'idan, yaproqlaridan foydalaniladi. Urug'larini yetilib, hali pishmagan urug'larini. Yulduz opa, hozir mana shu giyoh rakni davolaydigan giyoh. Kavrak o'simligini asosan shiralaridan. Hozir shirasini olish payti vaqti o'tdi. Biz bahor mavsumlarida ildizidan o'zini shiralarini, yelimlarini olamiz. Asosan rak virusli kasalliklarda juda keng qo'llaymiz. Hozir o'zingizni klinikangizda yotgan, sizga saraton bilan murojaat qilgan yurtdoshlarimizga beradigan giyohlaringiz ichida mana shu bor. Bor, kavrak o'simligining shiralari bor, lekin bu zaharli o'simliklar turkumiga kirganligi uchun buni dozasini ishlatishni bilish kerak. Uni ham me'yoridan ortiq ishlatsangiz zaharlanish bo'lish ehtimoli yuqori bo'ladi. Yuqorida mana hozir ko'rib turibmiz, jamoa giyohlar yig'ishyapti. Qanaqa giyohlar terimi bo'lyapti hozir? Hozir mana iyul oyida eng yetilgan, pishgan tog' yonbag'rilaridan oladigan giyohlarimizdan moroznik o'simligi. U soya salqin joylarda yetiladi. U ham ko'krak sut bezi o'sma kasalliklarida keng qo'llaniladi. Lekin u ham zaharli giyohlar turkumiga kiradi. Dozasi me'yorini qo'yib, o'zi dirhamlab kitobda ko'rsatilgandek Abu Ali ibn Sinoning kitobidan foydalanamiz biz. Qarang, o'sha Abu Ali ibn Sino bobomiz necha ming yil oldin yozgan narsalar, mana shu narsalar, to'g'rimi axir? To'ppa-to'g'ri. Faqat uni dozasini, ilmini belgilab ishlatish kerak. U davrda meditsina bo'lmagan, rivojlanmagan. Ana shu davrda faqat insoniyat dorivor giyohlar bilan davolanib kelgan. To'g'ri. O'rtoqlar, kuzatib boringlar, yana dahshat ma'lumotlar beramiz sizlarga.